Texnologiya degan joydan Yahyabek do'stimizdan mana yana bir ish jarayonlari. Xudo xolasa mana G'izdavotimizda remont ishlari ketyapti. Bu tarafimizda esa sement quyilishga tayyorlanib qo'yilgan. Bu videomiz Farg'ona viloyati Bog'dod tumani Bog'dod G'izdavotlaridan bo'lyapti. Pishgan ishlarimiz, xom ishlarimiz hamma yoqdan bor. Xudo xolasa mana remont ishlarini bir bosh ko'rsatib o'tamiz. Bu tarafda mana mishalkalarimiz va hammasi vallahi tozalanib yangilik ishlariga tayyorgarlik ko'rilyapti. Mana turpoqni mayin qilib berish uchun tegirmonlarimizni ham qaytadan to'ldirilib, svarga qilinib ishlarimiz davom etyapti. Bu tarafda esa har doimgidek pishgan ishlarimizni tayyor bo'lib chiqadigan joydan. Sifatlari a'lo darajada. Aksariyat atlasnoy bo'ladi. Sho'larga kelsak 5-oy chiqishi mumkin deyilyapti, lekin klientlarimizdan shu paytgacha norozichilik bo'lgani yo'q. Shiqilgan ovozlardan ham bilsak bo'ladi. Bo'yni mana uzoqdan otib ko'rsatamiz. Razmerlarga kelsak 25 ga 12 6 razmerda bo'ladi. Standart razmer deyiladi. Vodiyning standart qishlari. Sifatlari a'lo darajada. Nomerlar pastda qoldiramiz. Batafsil ma'lumotni behijolat telefon qilib olishingiz mumkin. Vodiy bo'ylab yetkazib berish xizmatlarimiz bor. Bemalol aloqaga chiqilaveradi. Bu tarafda esa mana xom ishlarimizni yaqishga, ya'ni pechkaga olib kirib qo'yilgan, pishgan g'ish bo'lib chiqishga tayyor holatlaridan. Xom ishlarimiz ham sifatlari a'lo darajada. Murojaat uchun nomerlar pastda qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Aloqadamiz.